bismillahi alhamdulillahi robilal alamin vasalotu vasalam nabiyina muhammad assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh hurmatli al obod akademiyasining kuzatuvchilari sizlar bilan birgalikda qissasul axloq asaridagi ajiyib qissalarning sharhi va tarjimasi bilan birgalikda tanishib boramiz bu orqali shoyatki arab tilimizning grammatik salohiyati so'z boyligi yanada yaxshilansa unday bo'lsa bugungi hikoyani boshlaylik.

vaqofa turdi ya'ni turgan edi abu mus abu ashariy roziyallohu anhu bu yerda ism yauman bir kuni yaxtubu xitob qilib xitob qilyapti degani fi yaxtubu fi ga xitob qilmoq annas insonlar ana endi grammatikasiga keladigan bo'lsak vaqofa felu modi abu musal ash'ari roziyallohu anhu bu yerda gapning egasi bo'lib kelyapti umumiy tarjima bersak abu muso ash'ari roziyallohu anhu turib yauman bu yerda zarfi zamon shuning uchun bir kuni deymiz yoki shu kunda deyishimiz mumkin yaxtubu bu yerda qanday desak bo'ladi hol vazifasi kelyapti yaxtubufi ga xitob qilib ya'ni umumiy tarjima bersak an nasibi ismi majrur tarjima qilsak abu muso ashqariy roziyallohu anhu insonlarga xitob qilgan holatda turgan edilar bu yerda fa o'zidan keyin o'zidan oldin kelgan fe'lga qola fe'lini bog'lash uchun ya'ni oradan bir muncha vaqt o'tgandan keyin sodir bo'lgan sharakatni ifodalash maqsadida kelyapti bu u ni arab tilida robita deyiladi ya'ni bog'lovchiendi خودیگن یعنی من با شرکه ishora tarzda kelmoqda ahfi yashirinroq degani ya'ni xofiy sifatning ismi tafzil shakli ya'ni orti qiyosiy daraja shakli bu yerda qiyosiy darajaligini qayerdan bilyapmiz desangiz aytasiz mana bu yerda min predlogi bor agar mana shu min predlogi bilan ya'ni arab tilida buni harf deb ataymiz min harfi bilan ismi tafzili shakli kelsa o'zbek tiliga roq so'zini qo'yib tarjima qilamiz ya'ni yashirinroq bo'ladi miga qaraganda yoki dabib degani sudraluvchi namil chumoli ana endi umumiy tarjima bu ha bu shirkdan ehtiyot bo'linglar yoki bu shirkdan saqlaninglar chunki u sudralib yuruvchi chumolidanda yashirinroqdir bu yerda asli shu hadislarga e'tibor bersangiz yelkada sudralib kelayotgan chumolidan chumoliga qaraganda yashirinroq degan ma'nodagi hadislar mavjud agar ko'rsangiz bu hikoya o'sha hadislarga ishora tariqasida kelmoqda fa qoma rojulani bu yerda fa bog'lovchi qoma turdi degani undan keyin gapning egasi ya'ni foyili rajulani so'zi ikki kishi turdi nega endi ikki kishi bo'lgan bilan fe'l ikkilik sonda kelmayapti desangiz aytishimiz kerak fe'l agar foyildan oldin kelsa nima bo'lishidan qat'iy nazar mufrot siyg'ada turadi ya'ni birlik sonda bo'lishi kerak agar rojulani gapning avvalida kelib ya'ni foil gapning avvalida qo'nim topadigan bo'lsa undan keyin fe'lni qo'ysak biz fe'lni musanna siyg'ada tasniya siyg'ada tus deymiz ya'ni modiyning tasniyasi qomab tarzida biroz cho'zilgan holatda bo'ladi a lekin arab tilida ko'pincha fe'l gapning avvalida qo'yilib ketilaveradi bu narsa nutqqa osonlikni ta'minlab beradi tustanishdan ko'ra qomaoi shunday qilib ikki kishi turdi bo'ldi lam bu yerda modiy fe'lining inkorini bildiruvchi harf bu yaqtania bima qalahu de, ken, bu yerda yaqtanaa degan fe'l bor ekan bu fe'lning ma'nosi hozir yodimizdan chiqdi eslab olaylik menimcha ya, yo ya, yoy e'tiroz bildirmoq edi yoki tushunmaslik edi buldi esaik ishonmaslik ekan lamy aqtana ishonmoq degani yaqtani a bo'lyapti lam yaqtani a bo'lyapti nega bu yerda ayn harfi alif qo'shilgan desangiz rojulani ikkilik sonda edi ham ikkilik sonda asi bu yaqani ani edi lekin lam qo'shilganligining hisobiga lamdan keyin keladigan fe'l majzum majzumning isboti uchun nun tushirilgan ya'ni fe'lning majzum holatlari bor buni grammatik sarf fanida to'liq o'tib olishingiz mumkin uning aytganiga tushunmagan ikki kishi o'rnidan turdi e, ishonmagan ikki kishi o'rnidan turdi va haddadahu fa yana bog'lovchi haddada ogohlantirmoq yo'q do po'pisa qilmoq shaka yashku degan so'z bor shikoyat qilmoq degani yashku ila bo'lsa ga shikoyat qilmoq bo'lyapti e bu yerə yana yati dilə nə adamdan iki kişi qorundan turub Allah haını orqali ogohlantirish yoki do'qpo'pisa qilishdi ana endi davom etamiz faqola abu muso roziyallohu anhu u roziyallohu anhu deydilar xatobana rasulullohi sollallohu alayhi vasallam zati xatoba degani xitob qilmoq bu yerda na tomi ya'ni olmosh qo'shilganligi uchun biz tarjimani biroz boshqacha qilamiz bizga xitob qildilar degani kim rasululloh sollallohu alayhi vasallam qachon ha tayomin kunlardan bir kun kunlardan bir kuni rasululloh sollallohu alayhi vassallam bizlarga xitob qildilar faqola va deydilar ya ayuhannas ey insonlar jamoasi buni tarjimasini yuqorida ko'rib o'tdik ya'ni sudrab yuruvchi sudralib yuruvchi chumoliga qaraganda yasharinroq bo'lgan shirkdan o'zlaringizni saqlanglar faqolaahadu sahobatili rasulilloh sallalohu alayhi vasallam rasululloh sallallohu alayhi vasallamga sahobalaridan biri dedilar min vaya rasululloh kayfi qanday ittaqo boya ko'rib o'tdik saqlanmog'di nattaqiy bo'lsa biz saqlanamiz degani hi degan narsa shu shirkka borib ishora qilmoqda va hua deb va bilan bog'langan ismiy jumla bu yerda hol vazifasida kelmoqda balkim yanglishgandirmiz buning uchun oldindan uzr so'raymiz ümumi tərcümə verəliyim olsun. Ya Rasulullah, sütralı bir ucu çımalıdan da de, hafiraq bulgen şirkten. qanday saqlanamız? Qala, aytdılar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytdılar. Qulu, aytinglar. Ama inna na'uzu bika minan nushrika bika şeyen na'lamuhu ve nestağfiruka lima la na'lamuhu. Yani manosi yo robbim bizlarni bilgan narsamizning shirkidan o'zing asra yoki bilgan narsamizning shirkidan bilgan narsamizga qanday desa bo'ladi o'zimiz bilib turib shirk qilib qo'yishlikdan bizni o'zing saqla bilmagan narsamiz uchun esa bizni mag'firat qil ma'nosini beradi yoki qisqagina qilib mana shu duoni o'zini yodlab qo'yish yaxshi foyda beradi ya'ni inna nushrika va nastag'firuka la shunday qilib bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi ne qilgan taqdirda ham bizni bunday eng og'ir gunohdan o'zi saqlasin deb qolamiz agar sizga video manzur kelgan bo'lsa video ostidagi like tugmachasini bosishni unutmang e'tiboringiz uchun rahmat kelgusi darslarda ko'rishguncha xayr va vassalaomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh bizdan mabodo qandaydir bir kamchilik o'tgan bo'lsa oldindan uzr so'raymiz agar xatoimiz bo'lsa uzoqda yozib qoldiring albatta xatomizga yarasha shu xatoni qilmaslikka harakat qilamiz bu siz uchun ham men uchun ham albatta foydadan xolio'i ko'rishguncha xayr